Men dunyoni nima qildim, o'zing yorug' jahonim. O'zim xoqon, o'zim sulton, sen taxta Sulaymonim. Yolg'izim, yagonam dema, talpingan koshonam dema. O'zing menga ulug'lardan ulug'imsan, vatanim. Shukrona ayt seni guldek erkalagan chaman. Maylida, kimgadir yoqsa, yoqmasa, ularga qo'shilib yig'lasharmidik? Biz baxtli bo'lamiz, Xudo xohlasa, Xudo xohlamasa uchrasharmidik? Rayhon hidlaringni yo'llarimga sep, kut meni har oqshom ko'kka oy chiqqan. Faqat yig'lamagin aybim nima deb, aybing seni onang chiroyli tuqqan. Shu yurt uchun, chaman uchun ulug' inson. O'tar qancha yillar to'zoni, yulduzlar ko'z yoshi samoni. O'tar inson yaxshi yomoni, mehr qolur, muhabbat qolur. Ulug' inson boshlab bergan shu yo'l uchun aytgin, do'stim. Qiz deganning ko'ksi to'la o'y bo'ladi. Yigit bir kun yetilib bo'y bo'ladi. Bir tandir non o'rtada bir kosa suv, 10 ta o'zbek yig'ilsa to'y bo'ladi.